Mamadaliyev Maqsudjon og'amiz taniysizlar, Samarqanddan. Shu bizani ofisimiz ochilgan vaqtda ularning ham запрет lari ochildi. Hozir Rossiyaning Sankt-Peterburg shahriga boribdi. So'z isboti bilan deganday videolarni ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Nevra asoschisi Husonboyga kattakon rahmat. Mana bu deportim bor edi. Deportimni ochib, Rossiyaga o'tishimni hammasini Pulkoga keldim. Dokumentlarga ham topshirib oldim. Hech qanday muammosiz o'tdim aeroportdan. Dokumentlarni ham hech qanday muammosiz oldim. Kattakon rahmat Nevra asoschisi Husonboyga. Ishonsalaringiz bo'ladi. Men boshida ishonmagandim. Mana endi ishonch hosil qildim. Mana patentlarim. Mana patentlarim. Patentlarni ham oldim. Rahmat, Husonboy.